Bugun Salom, zo'r. bugun ertalab basseynga bordim. Basseynni suvi yangi ekan, juda sovuq. Havo ancha tashlab qolgan, lekin sovuq basseynda cho'milish ertalabdan menga juda yoqadi. Suvni ichida turarkanman, o'zimni juda yengil his qildim. Miyam o'ylashni to'xtatdi. Ya'ni, suv man kimligimni farqi yo'q. Man kimman, nima xavotirlarim bor, farqi yo'q. Agar qimirlamasam, o'zini tubiga tortib ketadi. Shuning uchun ham shu yozda ko'p, basseynga borishga, suzishga harakat qildim. Chunki, mana shu suzish menga, bir narsani o'rgatdiki, ya'ni harakatdan to'xtasam cho'kaman. Shuning uchun, doim harakatda bo'lsak, doim harakat qilsam, har xil o'ylar yoki har xil xavotirlar mani to'xtatib qololmaydi va man, nima desam ekan, mana shu hayot o'yinida, eee, tura olaman. Shu hayot harakatdan iborat. Sana nima gaplar? Manda man basseynga borganim yo'q-u. Lekin manda bitta qiziq topiklar bor. Kecha bitta o'rtog'im bilan gaplashdim. Короче, Hindistondan ekan. T- O'zini nimasi, kulturasi haqida kamni aytib berdi bizga. Hindistonda sigirlarni, mollarni qadri yomon baland ekan-ku. Ko'p nimalarda, ko'p joylarda. Aytadiki, mingta molamiz bor deydi, mingta sigirimiz bor deydi. Mingtasiga hammasiga qaraymiz вообще. Man bilmasam, bunchayam nimam yo'q edi, anaqa xabarim yo'q edi ularni sigirlarga bo'lgan nima edi munosabatidan. Man aytdimki, menda sigirim bor degandan keyin man aytdimki, qanchadan sotasizlar deyman. Man o'zimni kallamni harakat qilib, menda sigir bo'lsa, misol ming dollardan bittasini yoki 500 dollardan sotsa buncha pul bo'ladi. O'shanda kalamda hisob kitob qilib aytaman-da. Keyin sekin chuqurda so'rab borsam, yo'q, ular sotmaydi, faqat boqisharkan, tamom. Просто ularni suymaydiyam, yemaydiyam, просто boqib nima qiladi, saqlab yuradi. Keyin aytdimki, Hindiston o'zi ko'p joylarida odamlari qashshoq yashaydi. Nima, bir xillari вообще yeyishiga nega puli yo'q. Keyin man aytaman, ko'plari shu mollarni olaveradi. Keyin aytdiki, yo'q, ularda community bo'lar ekan. Communitylarda shu fundraiser odamlar pul tashlab, ko'plari pul tashlaydi. Pul tashlab shu mollarni shu boqishga harakat qilishga yordam berar ekan. Community bo'lib, shu mahalla bo'libmi, edi qandaydir. Ko'plarini narsalarga pul berishga puli bo'lmasa, ular harakat qilar ekan, joy yeridan berar ekan. Yeridan shu o't o'stirib, shu o'stirib berar ekan. Shu joylardan mollar kelib o'tlarni o'tib shu nima bo'ladi, yashaydi. Boshqalari suv tomonlama yoki bir xillari olib qoladi mollarni, misol 100tasinimi qanchasini olib o'zlari boqishadi. Har xil qo'ldan kelguncha yordam beradi. Keyin menga qiziq bo'lgani, endi Hindistonda bilasan, katta davlat, odamlari ham chir-chur ko'p. Ichida ham bir 100tadanmi, mingtadan oshiq kulturasi bor. Bu bitta bo'lishi mumkin ham, shu bitta mahallada mana shu odam mingta molni boqib, molni shunga qarab yursa, yonidagi qo'shnisi umuman boshqa xil kulturadan bo'lishi mumkin. Ular molni oldi-sotdi yoki yeyishi mumkin. Shunaqa nimalari bor ekan. Lekin shunga qaramay, normali tinch yashab yurishibdi. Am, Menga eng qiziq bo'lgan tarafi, bizada bilasan, вообще bizada umuman mol biznes bo'lib ketgan. Odamlar biznes qilishadi, nima qilishadi. Man xabarim bo'lmay turib bergan savollarimdan keyin o'zim o'ylab qoldim-da. Ammo difference, culture difference. Har xilliklarda. Umuman boshida noto'g'ri savol berishga boshladim. Keyin undan ma'lumot olgandan keyin tushundimki, ularda umuman boshqa narsa ishlaydi. Unda mindset ham boshqa.
man lekin boshida o'yladim, agar mingta olaylik bizada bo'lsa, biz millionersan. Eng boy odamlardan bittasi. Shunaqa nimalar bor ekan. Shu- Keyin keyin boshqa teammate'lar bilan ham ko'rishdi kecha. Faqat mol haqida gaplashadi. Boshqadan teamlar ham gaplashdi. O'zi barlar ko'pincha ITga kirib ketishyapti. ITni o'rganishyapti. IT haqida ham gaplashdi ko'plar bilan. Barlar cloud coding qilishyapti. ITda o'qimasa ham. ITda o'qimagan barlar boshqa sferada o'qib turib ham, lekin cloud codingga kirib ketishyapti. Sen yaqinda Claude Pro olding. Qanday ketayapti Claude Pro? Yaxshi, bir ikki marta ishlatib ko'rdim o'zimga. Darslar generate qilishga yoki quizlar tayyorlashga ishlataman. Hozir o'zimni sohamdan kelib chiqib ishlataman. Hali coding yoki biror narsa qurganim yo'q, lekin kurslar qurishda ancha foydali. Hali ko'p vaqtim bo'lgani yo'q. Undan 100% foydalanishga yoki boshqa narsalar qurishga ancha kuchli, ancha kuchli. Foydasi ko'p. Claude Codingni ishlatish uchun programmist ham bo'lish ham shart ekan. Ko'p automationlarga birga ishlatib, ko'p narsalarni automate qilishyapti ekanda. Shunday. Endi qancha odam miyasi shuncha yaxshi ishlasa, ya'ni qanchalik fundamental biliming kuchli bo'lsa, clouddan shunchalik ko'p foyda topishing mumkin. Misol uchun bugun mana qisqa she'r topolmagandim. Vaqt juda kam edi, lekin Claude'ga aytsam, bitta she'r yozib berdi. Kuz xotirasi. Yana bir kuz keldi, yana o'sha hid, daftaru qalamning unutilmas damlari. Yo'qotgan yuzimga termulaman jim, sarg'ish barglar ketgan kunlar ramzlari. Ustoz ovozi hamon qulog'imda, bo'sh partalar orasida bir soya, har kuz meni qaytarar bolaligimga, qaytmas umr faqat xotira, hamroh tanho. Mana Claude'dan bitta qisqa she'r. Eee, Ajdodlarimiz bu o'qigan she'rimni eshitib manga qoyil qolishmasdi. Claude'da shunchaki eksperiment qilib ko'rdim, ya'ni qanday she'r yozarkan dedim. Ha, bo'ladi, lekin искусственный intellekt yozgan she'rlarni o'qisam qandaydir bo'shliqni baribir his qilaman. Balki buni AI, ya'ni Claude o'zi yozgani uchun shunday his qilarman, balki tekshirib ko'rish kerak. Ya'ni shoirlar yozgan she'rlarni arasiga Claude'nikini aralashtirish kerak, otlarni yozmash kerak. Keyin o'qib ko'rish kerak, bu искусственный intellektmi yoki bu haqiqiy shoir yozganmi? Hmm. Manimcha shunday eksperiment qilib ko'rgandan keyin bilish mumkin. Endi baribir Claude'da baribir hissiyoti yo'q, ya'ni inson bo'lib yashamagan. Ya'ni zeros and ones, ya'ni 0, 1, ya'ni eng umumiy so'zlarni ishlatib generate qiladi. Lekin hali ham ancha kuchli, ancha kuchli. Ya'ni mana ham eshitganman har xil hikoyalar. Claude'ni ishlatib ko'pchiliklar 3-4 kishini ishini qilib tashlayapti. Chunki endi nima desam ekan, Claude san nima desang shuni qiladi. Ya'ni sani biliming qaysi darajada shu yergacha bo'lsa, Claude shu yergacha ish bajarib bera oladi. Agar sani biliming shu yerda bo'lsa, o'sha yergacha. Ya'ni san haydovchisan. San qayerga haydasang, o'sha tomonga ketadi Claude. Ya'ni haydovchi zo'r bo'lsa, ya'ni mana mashinadan misol aytadigan bo'lsak, haydovchi juda zo'r bo'lsa, xohlagan manyovrlarni, xohlagan driftlarni qilishi mumkin. Ya'ni motion ham kuchli bo'lishi kerak albatta, lekin Claude juda kuchli. Agar haydovchi umuman zo'r bo'lmasa, misol uchun men o'tirsam BMWga, mashina kuchli, lekin men har xil manyovrlar yoki driftlar qilolmayman, chunki mani o'zimga tajriba kerak. Ha. Tushuna oldingmi men nima demoqchiman? Ya'ni Claude zo'r ekan, hamma ishlatish kerak, zo'r bo'lib ketaman deydiganlar, albatta ishlating.
Lekin birinchi o'rinda o'zimizni miyamizni kuchaytirishimiz kerak. Dunyoqarashimiz, bilimimiz, fundamental dunyoni tushunishimiz, ya'ni algebra deysam, fizika deysam, ya'ni qaysi sohadan kelib chiqadigan bo'lsang, o'sha sohalarni, ya'ni Durov ham aytadi-ku, ya'ni rosa ko'p takrorlagan o'zini nimalarida, ya'ni aniq fanlarni o'rganinglar, matematika, fizika, ximiya, shularni o'rganinglar deydi-ku. Qolganida hammasi AI qilib tashlayapti deydi. Chunki hozirgi kunda вообще biz misol umuman ishing AIga to'liq nima deydi AIda ishlamasan ham ITga aid bo'lmasan ham lekin bu ishda sandan AI kutishyaptida. Endi kutmaydi-yu, 100% kutmaydi, lekin shuni bilsang san outstanding ko'tarilib turasan-da, san tamom 100% tushunish shart emas. Bir ikkita simple automations shu nima AIda Claude bilan balla bitta IT o'rtog'im emaillarni automatizationlarini qilib yurar ekanda o'zlarida. Misol ertalab turadi telefonda Claude automate qilib qo'ygan emaillar shu priority, non priority, less priority haqida nimalar qilib qo'ygan. Chunki yaqinda bizani timimiz ham aytib o'tdi, nima bitta odamni shu просто shu emailni kontrol qilishga qo'ymoqchi edi. Lekin shunday kelib turib shu automate qilib olaman, shu emaildan automate qilib olaman desang, tamom o'zi просто bunday ko'tarilib turasanda. Ishga kirishni ham oson bo'ladi. Ishga kirishingni ham man ishga narsa topshirdim, olavermadi. Keyin bitta AI kursini o'tamiz, ana shuni CVga tiqsam, sразу ishga kiradida. Yeah. Need to work on it. Yaxshi. Bizlarda qanday savollar bor? AI haqida savollar bormi bugun? Ishtirokchilardan? Bugun nimagadir AI haqida gapirib ketdik, lekin biza bilib turibsan, sentyabr yaqin yangi o'quv yili va savollarimiz ham shu mavzularga bog'liq. Birinchi savolimiz, hurmatli aka-uka Otaboyevlar, sentyabr yaqinlashgani sayin yuragim taka-puka bo'lyapti. Mening 10 sinf o'quvchisiman va bugungi butun yozgi ta'tilda bor yo'g'i bitta kitob o'qidim. U ham oshxonadagi eski jurnal edi. Endi birinchi darsga qanday qilib yozda rosa o'qidim degan qiyofada kirib boraman. Yolg'onchi gapirsam vijdonim qiynaydi. Rostini aytsam sinf rahbarim qiynaydi. Nima qilay akalar? Hijolatda namanganlik anonim. Men o'zim bu savollarga hali javob berishim qiyin, chunki o'zim ham esimda yo'q, qachon kitob o'qiganim, lekin rosti gap. Shu yozda shu kitob o'qimadim. Sen o'qidingmi bironta kitob? Shu yozda men ko'p kitoblar o'qidim, lekin ko'plarini hammasini tugatganim yo'q. Ya'ni bizada o'ylashadi, ya'ni bu meni original fikrlarim emas. Naval Ravikant haqida eshitgan bo'lsang, u ham aytadi, ko'p tweetlarida yoki podkastlarda aytadiki, ya'ni hamma o'ylaydiki, kitob boshlagandan keyin oxirigacha o'qish kerak deydi. Men ham shunaqa deb o'ylardim. Zerikarli joylarda ham chidab tugatishim kerak deb yurardim. Ya'ni shuni gapini eshitganimdan keyin har xil o'qiydigan bo'lib qoldim kitoblarni. Misol uchun allanechta kitoblar boshlab tashlaganman. Misol uchun psixologiyada, productivityda, yana boshqa o'zimga kerakli sohalarda allanechta kitoblar hozir o'qib tashlaganman. Ya'ni kerakli joylarini o'zimga. Bir xillarini boshidan o'qiganman, bir xillarini o'rtasidan o'qiganman. Ana shunday. Ya'ni birontasi tugagan yo'q. Lekin har bitta shu o'qigan kitoblarimni bir bo'limni 2 varaq, 3 varaq o'qigan bo'lsam ham o'zimga foydasini ko'rganman, his qilganman. Hozircha shunday o'qiyapman. Hozir 3-4 ta fizический kitoblar bor edi. Qog'ozli kitoblar, ularni ham boshlab qo'yganman. Qachon vaqtim bo'lsa o'qiyman deyman, tan olishim kerak. Harakat qilib vaqt topay deb nima qilaman, lekin o'zim dangasalik qilaman. Nimagadir shu odatim qolib ketyapti. Lekin oldin menda yaxshi odat bor ediki, ertalab turaman, 30 minut o'qiyman, keyin kunimni boshlayman. Mana shu eng zo'r odat. Shuni yana qaytarishim kerak. Hozir bilasan, ertalab sal kech turaman, keyin turgandan keyin sразу kunim shoshilib kunni boshlashga harakat qilaman, o'qishga vaqt yo'q. Vaqt bor, lekin vaqt qilish kerak. To'g'ri,
kitobni boshlashdan o'qishdan maqsad, lekin mana kecha bitta videoda eshitib qoldim. Просто shu boksni check qilish uchun emas, просто mana shu ikkita kitob o'qidim, beshta kitob o'qidim emas. Просто normally tushunib, shuni nima o'qiyotganingni bilib o'qish va haqiqatdan yaxshi, nima deydi, agar haqiqatdan rostdan kitob o'qimagan bo'lsangiz, aytish kerak. Man kitob o'qimadim yozda, boshqa ishlar qildim. O'sha kitob o'qishdan boshqa ishlar qilsa ham bo'ladi-ku. Faqat bilim odam kitob o'qishdan olmaydi. Э, So Mm, boshqa yaxshi qiziq aktivitelar qilgan bo'lishingiz mumkin. Shu kitob nima kitobda o'qigan narsangizni aytib berish o'rniga so'ng rahbaringizga qilgan yaxshi qiziq aktivitelaringiz haqida gapirib bersangiz bo'ladi. Bunaqa trip qilganmisiz? Sayohatmi yoki bilmayman yana nima qiladi yozda odam? Issiqko'lga borganmisiz yoki qayerga borgan bo'lsangiz, просто aytib berish kerak. Agar kitob o'qimagan bo'lsangiz rostini aytish kerak. Sentyabrda endi o'qish payti boshlandi. Endi может kitob o'qishga ham odamda motivatsiya oshib ketadi deb o'ylayman. mm. Sentyabrda motivatsiya haqida bitta yana bir savolimiz bor edi, Jamshid, eslasang, o'sha savolni o'qiysanmi bo'lmasa? Mayli, aziz aka-uka boshladi. Har sentyabrda o'zimga so'z beraman. Bu yil erta turaman, sport qilaman, inglizchani o'rganaman, oshxonani yig'ishtiraman. Oktyabrga yetmasdan hammasini eski iziga tushadi. Mamlakat mustaqillikdan keyin o'zgaradi, rivojlanadi. Men esa o'zimni bir hafta ham qayta ko'ra olmayman. Yangi boshlanish deganlari rostda kammi bo'ladimi yoki bu faqat taqimli shirin hiylasimi? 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 Jamshid, san ham ko'proq o'zbekcha kitob o'qishing kerak. Nima deymiz bu nimaga? Bu savolga. Ya'ni motivatsiya keladi, ketadi. O'zimga ham ko'p aytganman, sanga ham ko'p aytganman, hammaga ham aytganman. Chunki menga ham aytishgan, motivatsiya keladi, ketadi. Lekin nima qoladi? Odatlar. Harakat qiling, katta maqsadlarni birdaniga qo'yib yubormaslikka, ya'ni erta turib, sport bilan shug'ullanish, ingliz tilini o'rganish va boshqa ishlarni hamma maqsadlarni bitta oyga tiqib birdaniga qilish bu boshida qilishingiz mumkin motivatsiyangiz ko'plu paytda, ya'ni 2 kun, 3 kun qilib, dushanba, seshanba qilib, man sizga va'da beraman, chorshanba kuni birortasini qilmaysiz. Chunki bu bunday katta o'zgarishni hech kimni organizmi ko'tara olmaydi deb o'ylayman menimcha. Men o'zimda sinab ko'rganim, ya'ni kichik harakatlar bilan, kichik odatlar bilan boshlash kerak. Misol uchun 3 ta maqsad qo'ymayman, bitta maqsad qo'ying. Misol uchun barvaqt turish. Birinchi maqsadingiz shu barvaqt turish maqsadini qiling. Misol uchun har kun 5 ta turmang-u 6 da turing. 6 da tursa ham odam 1 soat vaqt bo'ladi. Misol uchun yarim soat kitob o'qishga yoki sport bilan shug'ullanib, keyin nonushta qilib, keyin soat 7, 7:30da o'zi sekin maktabga borishga. Va mana shuni 1 hafta, 2 hafta davom etgandan keyin sekin-sekin qo'shsangiz bo'ladi boshqa kichik-kichik odatlarni. Va mana shu sizga yordam beradi yangi odatlar qurishga. Bu maslahatim sizga ham, o'zimga ham va Jamshidga ham, ya'ni birdaniga hayotni o'zgartirib olish bo'lmaydi. Ya'ni ana shu kichik odatlarimizni o'zgartirsak, sekin-sekin yaxshi odatlar paydo bo'lib. Misol uchun ertalab suv ichishda siz telefonga qarayapsizmi yoki bir kitobdan bir abzas o'qiyapsizmi? Ya'ni ana shunga e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni ertalab turgan bilan albatta suv ichaman. Men o'zim misol uchun chang'ab turaman. Albatta 8 soat yoki 7 soat yotganimizda, suv qabul qilmaganimizda tanamiz suv yo'qotadi. Shuning uchun shuni odat qilib olganman. Bitta odatim, ya'ni ertalab turib suv ichaman va suv ichadigan paytimda, ya'ni
3 minut yoki 4 minut sekin-sekin suv ichaman. Shu 4 minut vaqtim bor misol uchun. O'sha vaqtni qanday ishlatishim kerak? Misol uchun kitobimni olib, ana shundan hech bo'lmasa bir abzas o'qisam, ham suv ichgan bo'laman, ham bir abzas o'qigan bo'laman. Ya'ni ikkita odatim bir-biriga bog'landi. Jamshid, sen yo'qolib qolding. Am I back? Ko'rinmayapsan. Am I back? No, I'm not. Sorry. I think I'm back. Yeah. Ha. Shu, mani javobim shu bo'ladi. Kichkina odatlarni ustiga odatlar bog'lasangiz yaxshi bo'ladi. Keyingi savolingiz, men esa o'zimni har hafta ham qayta qura olmayman. Yangi boshlanish deganlar rostdan kam bo'ladimi yoki bu faqat taqvimning shirin hiylasimi? Ya'ni yangi boshlanish deyapsiz. Ya'ni yangi boshlanish, yangitdan boshlash uchun siz dushanbani kutishingiz shart emas, sentyabrni kutishingiz shart emas. Bo'ldi endi qilolmadim, endi yangi yildan qilaman deyish shart emas. Erta juda chiroyli ko'rinadi. Boshlash uchun eng zo'r moment hozir. Ya'ni Yeah. gap boku, ya'ni daraxt ekish o'zi aslida 20 yil oldin vaqt edi, lekin ekmadik. Ikkinchi berilgan imkoniyat hozir. Hozir eksak, yana 5-6 yildan keyin mevasini yeymiz. Yeah. To'g'ri, kichkina boshlash kerak, lekin maktab betida odam yoshligida вообще to'xtamaslik kerak, hammasini qilish kerak, lekin vaqt yo'q ketkazishga. Disiplinni, shu konsistentni shu maktab betida qurib olish kerak, chunki maktab tugagandan keyin yana o'qish boshlanadi, yana katta hayotga qo'yib ketadi, keyin u disiplin, konsistentni qurishga, odatlarni qurishga vaqting bo'lmay qolishi mumkin. Shunga maktab betida shu hamma bo'sh vaqtni ishlatish kerak, bosish kerak, короче. Chunki maktab tugatgandan keyin nimani eslaymiz? Hozir o'sha mana maktab betlariga qarasam, shu mani nima edi, o'zimga proud bo'lib past shu nimaga maktab betlariga qarasam, ertalab haqiqatda qilardik-ku, ertalab misol trenirovkaga 5 da turib yugurardi. O'sha paytlarni bundoq eslayman-da man. Ertalab shu 5 da turib yugurganlarimizni eslayman. 9:00gacha uxlaganimni eslamayman man. O'sha 2017-yili 27-avgust man 10gacha uxlagandim deb eslayman. Mana shu kunlari ertalab soat 5 da turib yugurardim deb eslayman-da. Keyin lekin shu maktab betida haqiqatda odamda sal ko'proq vaqt bo'ladi, chunki ishlashga ham odam nimasi yo'q-ku, ishlamasangiz ham farqi yo'q. Rosa maktabga borasiz, kelasiz, boshqa payt, boshqa vaqtda nimaga ketyapti? Ishlatish kerak hammasini ham o'rganish kerak, sportni ham qilish kerak. Lekin shu to'g'ri akam aytganlar, lekin hammasi sekin-sekin, lekin qilish kerak hammasini. Chunki sekin-sekin bilan vaqt o'tib ketadi, keyin qilmay qolishingiz mumkin, vaqt yetmay qolishi mumkin. Kichkina boshlash kerak, sekin-sekin qilish kerak, lekin hammasini qilish kerak. Chunki qarang jadvalingizga maktabdan tashqari vaqtga ketyapti, nima qilyapsiz? Shu bo'sh vaqtlar qolmasligi kerak, hammasini ishlatish kerak, chunki energiya bor, vaqt bor, bosish kerak oxirigacha. Va sentyabr yaxshi vaqt boshlash uchun, ya'ni sentyabr kelyapti, men maktab bitirganimga qariyb 10 yil bo'ldi. Точно 10 yil bo'ldi shu yil. Shu may oyi. O'qishni bitirganimga 6 yil bo'ldi. Hali ham sentyabr kelsa o'zimni boshqacha his qilaman, ya'ni qandaydir yangi boshlanishdak. Va bu mani nima desam ekan, havolar yozdan keyin salqinlashadi. Havolar salqinlashdan keyin sekin-sekin miyam ishlashni boshlaydi, chunki havo juda issiq paytida, ya'ni Tojikiston issiqlarida mani miyam uncha ishlamaydi. Ya'ni issiq sekin-sekin ilhom kela boshlaydi ishlashga. Va sizga ham aytgan bo'lardimki,
Mana shu yangi boshlanish, yangi hayot, mana shu hissiyotlarni ishlatib, yangi hayotingizni, yangi odatlaringizni quring. Bunday imkoniyat keyin bo'lmashi mumkin. Va oxirgi savolimiz, hurmatli Otaboyev, aka-uka Otaboyevlar, men ingliz tili o'qituvchisiman. Birinchi darsda o'quvchilarimga "What did you do this summer?" deb savol bersam, hammasi bir og'izdan "Nothing" deb javob beradi. Butun yoz hech nima qilmagan bolalarga present perfectni qanday tushuntiraman va umuman hech nima qilmaslikning o'zi ham bir ish emasmi, akalar? Horg'in ammo umidvor muallimam buxorolik. What did you do this summer? Nothing. Ya'ni hech nima. Hozir ko'pchilik mana bu ingliz tili o'quvchilarimdan "What did you do this week?" Shu hafta nima qilding? Yozda nima qilasizlar desam, hammasi hech nima deb javob beradi, nothing deb javob beradi. Man ham hayronman, xuddi siz kabi, chunki yoshlar haqiqatda ham hech nima qilmayaptimikan deb o'ylab qolaman. Ya'ni ko'p ijtimoiy tarmoqda o'tiradi, ko'p video o'yinlar o'ynaydi. Ya'ni tashqariga chiqib biror nima qilgisi ham kelmay qoldi odamlarda. Ya'ni jamiyat, odamlar o'zgarib ketyapti. Yoki ularda umuman ideya yo'qligi ham menga hayron qoladi. Ya'ni ularda fikr yo'q. Ya'ni o'zingni fikringni yoz. 5 ta gap yoz desang, yozolmaydi birontasi. Fikr yo'q menda deydi. Odamda fikr yo'qligi yoki gap kelmaydi deydi. Ya'ni gap kelmashi, ideya kelmashi, fikr kelmashi bu nimadan ekan deb o'zimga savol beraman. Ya'ni mani fikrimcha, ya'ni bu ijtimoiy tarmoqlarni ko'p ishlatishidan, ya'ni yana kamroq kitob o'qishidan yoki yana bir sababi odamga qachon fikr keladi, qachonki o'zini noizdan, ya'ni shovqindan uzoqlashtirsa, ya'ni telefondan uzoqlashtirsa, ijtimoiy tarmoqqa hadeb reels ko'rmasa, video game o'ynamasa, sekin tinchgina o'zi hech nima eshitmasdan, muzika ham eshitmasdan, kamgina piyoda yursa, sekin-sekin fikrlar kelishi mumkin. Ya'ni zerikkan paytda odamga fikrlar keladi. Hozir yoshlar umuman zerikishmayapti, shuning uchun ularda umuman fikr yo'q deb o'ylayman. Hmm. Manimcha nothing degan javobni просто ular aldash uchun aytaravergan. Endi 3 oy davomida hech nima qilmaslik ham qiziq emas. Просто ko'plari uyaladi-da ichiga. Bularni Hmm, oldi bizlar endi anavi odamlar o'zicha judgmentga ham usta-ku. Yonidagi hmm. sinfdoshlarim, Peer o'rtoqlarim pressure. kuladi yoki qilgan ishimdan kuladi yoki ma'lumotni yaxshi qabul qilmaydi deb uyalib ko'plari aytmaydi. Lekin haqiqatan bundoq so'rab qarasak, ko'plari qiziq ishlar qiladi. Lekin hamma ochiq oydin birov qilgan ishini aytayversa, lekin barcha qiziq nima bo'ladi, suhbat bo'ladi ular ham. Chunki tasavvur qil, bitta Hmm, sinfda 30 ta odam o'tiribdi. 30 ta odam 3 oyda biror ish qilganda, nimadir qilganda, misol men agar bilen ozgina eslashga harakat qilib ko'rdim-da. Bizlarda ma'lumotlar 3 oyda nima ish qilgansizlar deb mendan so'radi. Mana shu maktabda shu kunlarni eslashga harakat qildim, lekin kelmadi hozir hayotimga. hmm, Agar agar shuni aytganda men prosta shu tug'ilgan kunim shu avgustning o'rtasida har yili sentyabr har yili yozi dadam bilan baliqqa borardi. Shu tug'ilgan kunim o'sha yerda o'tkazardi. Bo'lmasa ashuni aytaverardim men. Agar hozir so'raganda deyapman-da. Hozirchi, Ular hozir shu yoz nima ish qilding? hozir bu yoz Ya'ni har kunlik ishdan tashqari, har kunlik javobgarliklardan tashqari, har kun qilishing shart bo'lgan day to day life deydi-ku, har kunlik mhm, hayotingdan, kundalik hayotingdan tashqari nima ish qilding shu yoz? Mana yoz tugayapti. 3 kundan keyin tugaydi. uh, good question. Hech nima qilmading. Yani eslashga harakat qilib ko'raman nima nimaga hech nima Enrike qilmadim. Yo'q, konsertiga qachon boruvding? Yozda emasa, yoz bahorda boruvding. nima mayda bahor oxirida borgandim lekin. Lekin u yozga kirmaydi. Mana yoz tugayapti.
Ya'ni biza Jamshid, biza nechta yoz yashashimiz mumkin? Mana matematikcha hisoblaylik. Tojikistonda Yeah, erkaklar necha yoshgacha yashaydi? O'rtacha hisoblasak 70 yosh deydigan bo'lsak, yeah, hozir men necha yoshman? Hozir men 28 yoshman. Yana nechta yoz ko'raman? yeah. 28 bo'lsa, 40 40 42 tami? Yeah. Yana 42 ta yozib ko'rishim mumkin. 42 ta yoz oldimda turibdi. Nechta jahon chempionati ko'raman? Matematik, ya'ni men hech kim bilmaydi qachon o'lishini, lekin o'limni eslash yaxshi. Ya'ni matematik hisoblaydigan bo'lsak ham, ya'ni bitta raqam bor. Ya'ni statistikaga qaraganda Tojikistonda erkaklar asosan agar necha yoshgacha? Agar 50 yoshgacha o'lmagan bo'lsa, Yeah. avariya bo'lib yoki biror nima bo'lib 50 yoshgacha o'lmagan bo'lsa, 70 yoshgacha yashaydi shu odam. Mm. Yana nechta yoz ko'rishim mumkin deb hisobladik. Hozir 42 ta. Yana nechta World Cup ko'rishim mumkin? Jahon chempionati. 10 ta. Har 4 yilda bir bo'ladi. Qariyb yana 10 ta jahon chempionati ko'rishim mumkin ekan. 10 tami? Chunki 4 kora 10 40 bo'ladi. Yana 10 ta jahon chempionatim qoldi. Keyin bitta Yevropa chempionati. Sanda nechta jahon chempionating qoldi? 11 tami? 12 tami? Sen mendan 5 yosh kichkinasan. 12 ta. 12 ta. 12 ta jahon chempionating qolibdi. Cho'rsang. Ko'rdingmi? Mhm. Ya'ni yoz fasli senga yoqadimi? Menga farqi ham yo'q hech fasl bo'lsa. Hamma fasl yoqadi. Hamma fasl o'zgarishi vibe yoqadi menga lekin. Menga favorite yo'q, lekin hammasi yoqadi menga. Endi menga ko'proq yoz fasli yoqadi. Ya'ni menga ham hamma fasl yoqadi, lekin ko'proq yoz yoqadi, chunki yozda har xil ishlar qilish mumkin. Ya'ni qilmagan ishlar, o'qituvchi bo'lganim sabablimi, misol uchun yozda dam ko'p bo'ladi. Yozda misol uchun tog'larga borish mumkin. Har xil bormagan joylarga aylanish uchun qulay. Yozda ya'ni kiyim-kechak ko'p olish shart emas, misol uchun. Bir qavat kiyinasan, ya'ni shim, futbolka, shlob bo'ldi. Xohlagan joyingga ketishing mumkin. Shorti kiyib, beachlarda yurish yoki tog'larga chiqish yoki cho'milish, suzish. Mana shu yozgi mashg'ulotlar menga yoqadi. Hozir sanaganimizdak, ya'ni har yoz mana bitta yozim kamayib boryapti. Ya'ni menga yoqqan faslda bittasi kamayib boryapti. Ya'ni umrimiz juda uzunda ko'rinadi-yu, lekin vaqtni o'tishini qara mana. Yana nechta qolibdi? Ya'ni 40 ta. 40 ta agar bunday o'ylaydigan bo'lsa endi, agar qariganimda misol uchun qari bo'lsang, men aytgan ishlarni qila olmaysanda. Misol uchun 70 yoshlik yozni experience qilish, yozni yashash, 60 yoshda, 55 yoshda, ya'ni tizzalarga og'riq kirganda, misol uchun buni yashash, yozni yashash vibe boshqacha bo'ladi. Ya'ni o'tirib qavun yeyish mumkin, non yeyish mumkin, eslash mumkin, lekin men aytganda tog'larga chiqish mumkin emas, ko'llarga borish, ya'ni qiynaladi odam, yurolmaydi. Sayohat qilish uchun yoz yaxshi fasl deb o'ylayman, chunki hostelda turasan, qayerda turadigan bo'lsang ham misol uchun o'zing bilan kam kiyim olib olasan, yengil aylanish mumkin deb o'ylayman. Ba'zi paytda hostelda turmasang ham bo'laveradi, tashqarida yotib ketsang ham bo'laveradi, misol uchun. Ya'ni mana shu hayotimiz bilan bizi bo'lib, har xil mayda-chuydalarni o'ylab, siqilib, ya'ni u qilish kerak, bu qilish kerak, uy qilish kerak, o'ylanish kerak, jamiyatni pressurelardan man arada nimani yo'qotamiz, misol uchun. Mana bitta yoz o'tib ketdi. Men endi ishxona bilan misol uchun Shahristonga bordim, aylandik, tog'larga chiqdim, misol uchun. Harakat qildim basseynga borishga-da bitta. Ya'ni borimni berdim yozimni ma'noli o'tkazishga. Ya'ni men bilamanki, mana shu yoz o'tib ketdi, bitta yozim kamayyapti-da, misol uchun menga yoqqan oiladan bittasi.
Eee, Shunga sanga ham aytardim, boshqalarga ham aytardim, tinglovchilarga, ya'ni qadrlaylar har bir faslni. Ya'ni har bir faslni o'zida qiladigan ishlari bor. Mana Tojikiston, Sentralniy Aziya, Markaziy Osiyo bizada har bitta fasl mukammal. Ya'ni kuzni o'zini aktivitethlari bor, qishniki bor, mashg'ulotlar, bahor bor. Bahorda ya'ni nima sumalak misol uchun. Yana necha marta sumalak yeyishing mumkin. Tasavvur qilsam 40 marta yana sumalak yeysan xolos. Men sumalakni yaxshi ko'radigan odamman, sumalakni juda yaxshi ko'raman. Shunday bahorlar bo'ladiki, man oldinda endi Yeah. umuman sumalak yemagandaman. Endi biza sumalakni faqat bahorda qilamiz xolos. Shu qilgan paytda man yemasam, ya'ni ana shu yeydigan sumalaklarimni raqami yana kamayib boraveradi. Ya'ni bu bahor yemasam bitta kamayadi. Ya'ni 40 martadan 39 marta sumalak yeyaman misol uchun-da. Ya'ni sumalak yeyish milliarder bo'lish shart emas-ku. Misol uchun, sen milliarder bo'lishing mumkin, lekin agar shu sumalaklar yemaydigan bo'lsang, mana shu mayda chuyda narsalar bor-ku, shularni tatib ko'rish kerak. Hayotni mana bundoq tomonlariga bir qarash kerak-da. Yoki qishda hot chokolad ichish, yoki qishni o'zini nimalarida endi. Ana shunday qilib mayda mayda narsalar-yu bular, lekin shularga e'tibor bersang, hayotni oxirida misol uchun 70 yoshda keyin o'zingga aytishing mumkinki, Jamshid, hamma yozda basseynga bordim, cho'mildim, maza qildim, tog'larga chiqdim, ko'llarga bordim mana. Bahorda polniy sumalakli yeganman misol uchun-da endi. Man sumalak yeyish deganda, ya'ni faqat sumalak yeying demoqchi emasman. Bahorning o'zini mashg'ulotlari bor, shularni qiling deyapman-da endi. Navro'zlar nimalarni yana qancha bayramlar bor-da, bahorning o'zini gashti bor. Ana shularni gashtini suring demoqchiman. Gap yeyish yoki ichish unaqada nimada emas, misol uchun-da. Keyin oxirida keyin bundoq hisoblab qarasang, ya'ni qarigan chog'ingda hayotingga orqaga qarasang, hammang shunchasini qilmang-ku, man hayotimdan roziman deysan-da, regret bo'lmaydi. Shu mani fikrim. Shunday man qarayman. Yeah. Gentlemen, live your life. Hayotda Mana yashash kerak. shunday. To'g'ri, lekin rosa to'g'ri lekin. Millionlar orqasidan quvib, Rolls-Royce'lar, BMW'lar orqasidan quvib, nimalarni qo'ldan boy beradiganlaringni esdan chiqarmanglar. Ya'ni nimalarni hisobiga, ya'ni mana shu yozda shuncha qilmagan ishlar, ya'ni qurbonlik. Shunga tayyormisan? Mayli, Jamshid, gapirishga gap ko'p. G'ulagandos futbol klubida juda ko'p yangiliklar bor. Qayerdan boshlashimni bilmayapman. Hozir bizada juda katta yangilik, hammani xursand qiladigan yangilik bu. Hozir biza Tojikiston ikkinchi ligasi so'q mintaqasida biza hozir birinchi o'rinda turibmiz 34 ochko bilan. Ikkinchi o'rinda FC Mehrobod 32 ochko bilan va Istiqlol guruhi 31-chi, 3-chi o'rinda turibdi. Bu juda katta natija. Eslataman, biza avval chempionat boshlanishida birinchi 3 haftadan keyin, 3 hafta boshlangandan keyin 3 hafta o'tib biz 8-chi o'rinda edik. 8-chi o'rinda 1-chi o'ringa chiqib keldik. Ya'ni bu ancha uzoq yo'l bo'ldi. Bu 10 ta o'yin o'ynadik, 10 tasi ham g'alaba. Ya'ni biza 10 ta o'yindan biri yutqazish nimaligini bilmayapmiz. Faqat yutamiz. Yaqinda 2-3 kun oldin Xo'jandda Istiqlol guruhi bilan o'ynadik. 1-0 natijasida g'alaba qozondik. Mehmonda o'ynab. Istiqlol ancha kuchli komanda edi. Ular 1-o'rinda edi. Mana 3-o'rinda turishdi. Ularni 1-0 ga yutdik. Juda yaxshi yangiliklar bor. Mana G'ulakandosda hali kubok o'yinlari ham boshlanadi, faqat suv ichida. Unda ham o'yinlarimiz bor, ko'ramiz. Hozircha bizani hech kim to'xtata olmayapti. Juda xursand. Klubda ishlar yaxshi ketyapti.
va xursandchiligimizga yana xursandchilik qo'shilsin deymiz. Mana shu tashkil etiladigan turnirda, kubokda ham ishtirok etib, bunda ham yutish maqsad. O'yinlarimiz ko'p. 4-kuni o'yin bor, 15-kuni yana o'yin bo'ladi. Man harakat qilyapman shu faqat o'zimizda uy o'yinlarga borishga. Afsuski, mehmon bo'lib borgan joylarimizga borolmayapman, chunki man bilasan ishlayman. 5 gacha ishlayman, chiqib borib bo'lmaydi. Shunday yangiliklar Ulagandoz klubda. Maqsad aniq, maqsad faqat olg'a borish va birinchi ligaga chiqish. Hozir nima ligada 12 ta klub bor o'zi. 12 ta klub bor. So'g'd mintaqasi deyiladi bu yerda birinchi o'rin olgan Dushanbega boradi. Dushanbeda yana play-off bo'ladi nimaga chiqish uchun? Birinchi ligaga chiqish uchun. Birinchi ligaga chiqsang уже oldin ham aytganman, kattaroq klublar, kattaroq pul degani, kattaroq o'yinchilar, ana shunday, ya'ni shu. Chexiyada millioner tanishlaring yo'qmi? Sponsor qilishganmi? Klubga sponsor, invest qilishga. Podkastimizni bironta millionerlar ko'rib qolsa sponsor qilishadi. O'zi bu birinchi o'tgan yili o'tgan sezonda bironta borganmidi nimaga Dushanbega shu Oliy Ligada o'ynash uchun? Shu So'g'da. O'tgan yili biza bormaganmiz, biza chiqa olmaganmiz ma'lum bir sabablarga. Shunga umuman qiziqqanim yo'q. Hozir faqat bu yil muhim. Bu yil chiqish mumkin. Klubni poddержка qilish uchun o'zimning YouTube kanalim qachon monetizatsiya bo'lsa, shuni foydasidan klubga invest qilishim mumkin. Endi u kun qachon keladi ko'ramiz. U kun kelguncha klubimiz shu birinchi liga, Oliy ligaga chiqsa bo'ldi. Maqsad shu. Klub zo'r bo'lsa bo'ldi. Klub YouTube'da nimada kelajakka nimani sponsorlarni ham yig'ib ketyaptilar tamrinni. Shunday. Sanda nima yangiliklar? Manda yangilik yo'q. Endi 4 kun qoldi yoz tugagungacha harakat qilib biror nima qilmasam bo'lmaydi. Mana so'raylik nima qiling yo'zi. Uydan qoladigan ishim emas. Harakat qilib 4 kundan biror nima yangilik chiqarmasam, uyga biror nima qilmasam, nima yoz plus o'tib ketyapti. I don't know. Просто ish bilan yoki nima bilan o'tib ketdi yoz 3 oy. Yanagi hafta kuz. Shunday hayot o'tib ketyapti. Memento mori, o'limni esla. O'lim haq. Ya'ni Kanye West ham aytadiki, oxirgi paytda rosa bilan ham eshitib qolaman. Ya'ni shuna tug'ilganing bilan, ya'ni senga va'da qilingan narsa bu o'lim. Ya'ni tug'ilimizki bizga bitta narsa va'da qilingan. Mana shu hayotda bitta narsa va'da qilingan, bu o'lim. Tamom. Bu bilan nima qilsang qil. Sog' bo'linglar. Yashanglar. Live your life, yeah.